Mana oshpaz akamiz sho'rvani boshladilar. Xudo xolasa. Qo'rg'on sho'rva, Qo'rg'on sho'rva. o'g'liga. Va aka Yengil o'ziga qovurib yuboramiz. Marg'ilonda trend povlaridan zeb bo'ladi. Boshlada mana bu yerda sho'rvalar beryapti. Qapaq somsa qilib beryaptilar aslan bo'lsa. O'zi 8 kishimiz o'zimizga o'zimiz ovqatlagan. Aslida davom etib qo'yib Papa kepti. Aman. O'zim aytgan ketib oladi. Gidiyorlar, bu da var. Ey, yo'q oladilar. Juplaymiz. Yog'li go'shtlarimiz, somsani. Tashashim kerakmi? Ana, Murshid olib keling. usta olib kerak. Ha. Kiymalar juplaymiz, salsa qilishni boshqa. Hamda o Aslan juvalan ko'rsatdim, so'yda qaytib odam bo'lmaydi. Mana aslan bor juvalarda chitlar ochilyapti. Mana akam somsalarni uni qiymasini juplayaptilar mana. Har qarindoshlar albatta, po'rlar va qarindoshlar nimalar? Qarindoshlar. Kachigar ham bor. Kachigar o'zingiz, yo'laqi ham o'zingiz, nima po'r ham o'zingiz. Dedi shu borada. Qolgan pullar qani? U yomon gaplar. Shundoq O'zbekiston milliy telekanalida qo'yilgan gaplar uyat gaplar bo'ladi. Mana oshpaz akamni go'shtlar solyaptilar. Bitta qo'yni yeb ketamiz deb endi harakat qilyapti. Qo'yni yarim yeb bo'ldi, kecha keldik. Nor vaqtgacha g'alati bo'lib qoladi. O'shaning uchun yengil qovurib olyapti. Yengil qovurib. Jarayonlar. Endi Abdulaziz Yo'q, yoqmaysiz. Menga suv olib keling. Bo'ldi bu. Yapti mana. Salsa jarayonlar boshladi. Mana. Allohu akbar. Boshlayapti aka. Mana, Marg'ilonda ancha-muncha somsapazlariga vizib qilaveramiz somsapazlar. Tugushga somsapaz deydi. O'zi Jamol aka tanigan biladi, bilmagan bilmaydi deydi-yu. Buvajon tog'a rahmatli oshpaz o'g'illari. Jamoxon ekan. Somsa tugishni ko'raveradilar. Endi men tugushdan vobshe yorib yuboraman, tugishni o'shancha menga yorib olmay, somsalar butun bo'lish kerak, serli o'zida qolish kerak. Yorilgan somsani boshqa yoqda yeysiz. Somsalar teryapti mana. Go'zal bo'lib bo'lyapti, xudo xolasa. Videolarimizni kuzatishni davom eting. To'liq videolar mana YouTube kanallarimizga qo'yib boramiz. Qanchaga chiqdi? Bemalol ko'rishlaringiz mumkin.